Dinaraxon, Labbay, oyijon. Nima qilyapsiz? Kir taxlayapman. Mana shu kirlarni yaxshilab taxlab qo'ying, bolam, xo'p? Uylaringiz yoyilib ketibdi. Voy. Nima qilyapman? Taxlamay. Nay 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 nay. Kelin, hormang. Nima qilyapsiz? Voy. Ha, oyna artyapman, oyijon, ko'ryapsizmi? Ha, oyna artyapsiz. Mana bu joylarni ham artib qo'ying, qizim, dog'larini qarang. Yaxshilab artib qo'ying oynani. Voy, Dinaraxon, nima qilyapsiz, bolam? Keling, oyijon, ish qilyapman. Man bilan sal paratga qilib qo'ying. Sal mana shu pardalarni to'g'irlab yig'ishtirib qo'ysangiz bo'lar ekan. Man nima qilyapman? Qilyapman-ku. Bu kelinlarga gapirgini qochgan. Xo'p desa tili kesiladi buni. Astag'firulloh. Xo'p, xo'p. Давление ni oshiradi bunaqa kelinlar. Kirlarimni yuvib qo'ya qoling. Kelin, Labbay, nima oyijon. qilyapsiz, bolam? Kir yuvayotgandim, oyijon. Shu kirlar ko'payib ketibdi, shularni yuvib ola qoling. Voy. Yuvyapman-ku, oyijon. Xo'p demaydi bu ham. Voy. Nima? Voy, ataylab qilasizmi, oyijon? Voy, tavba qildim. Gapirganimni сразу yoqamga yopishtirasiz, kelin, nima dedim? Shu kirlarni yuvib qo'ying dedim. Tili 10 qarich bu kelinlarni. Voy, kimda bor mana shunaqa qaynona? Voy, tavba. Nima ish qilayotganingizni ko'rib, nima qilasan? Deydi.